Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Bizga mana shu ko'cha tushgan edi syomka qilish, ya'ni chap tomoni Maландиён, o'ng tomoni Ёшлик, ya'ni Hokimiyatni oldidan kirish. To'g'riga yurish qilamiz va vaqtimiz bo'lsa yana bir aylanib, nargi tomonini ham ko'rsatishga harakat qilamiz. Mana shu yerdan bir 360 gradusga aylantiramiz. Thank you.
Mana bu yog'i tupik ekan. Thank you.
bo'lsa, uyda. O'tib ketaman. Yo'q, men o'tib ketaman.